Assalomu alaykum, ushbu kanalimizning aziz muxlislari. Bugun biz sizlar bilan ko'z uchun foydali bo'lgan mahsulotlar bilan tanishamiz. Ba'zi mahsulotlar haqiqatan ham ko'z o'tkirligi uchun zarur moddalarga boy bo'ladi. Shu bois ular taomnomada albatta bo'lishi darkor. Qovoq, sukini, ismaloq esa lyutein fermentlariga juda boy. Ular yaxshi antioksidantlar bo'lib, bularsiz ko'zning to'r pardasidagi nur sezuvchi hujayralar o'z funksiyasini yaxshi bajara olmaydi. Vitamin C nafaqat immunitetni mustahkamlaydi, balki ko'z yallig'lanishi va kataraktasi uchun profilaktika vositasi hamdir. Sitrus mevalardan tashqari tuzlangan karam, qichitqovut, kivi va namatak mevasida ham ular juda mo'l. O'simlik yog'i, avokado, pista va yong'oqlar vitamin E ga boy bo'lib, u ko'z gavharini boshqaruvchi mushaklar distrofiyasini bartaraf etadi. Retinol yoki vitamin A muguz parda qurib qolishidan asraydi va qorong'uda ko'rish qobiliyatini yaxshilaydi. Uning asosiy manbalari sariq va apelsin rangdagi sabzavotlar, tuxum va sariyog'. Ko'z uchun B guruhidagi vitaminlar ham juda muhim. Uning tanqisligini bartaraf etish uchun ko'proq bargli sabzavotlar va dengiz mahsulotlarini iste'mol qiling. Nihoyat, ko'zlar uchun eng muhimi mikroelement rux hisoblanadi. U yong'oq va yeryong'oq tarkibida bisyor. Doimo salomat bo'ling.